Uy xo'jaligiga сварочный apparat qidirib yurgan akalarimiz uchun Qo'qondagi svarka apparatlar do'konimizga assortiment ko'rinishdagi svarka apparatlarimizdan yetib keldi. Narxi arzon, sifati zo'rlaridan olib kelib qo'ydik. Do'konimizga 200 amperlik, 225 amperlik hamda 250 amperlik сварочный apparatlarimizdan yetib keldi. Bugungi video обзор larimizda shularni sizlarga qisqacha ma'lumotlarini hamda narx navolarini aytib o'tib ketamiz. Kanalimizga подписка bosib, layk tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. 250 amperlik Jetta brendidan сварочный apparatimiz to'rtlikkacha bo'lgan elektrodlarni bemalol eritib beraveradi. O'zini amperajlarini tablolarda ko'rsatib turadi. 200 ampergacha bemalol ko'tarib foydalansalaring bo'ladi. O'zini ichidan держак lari, massa kabellari, o'zini maskalari, щётка lari kelib chiqadi. ZX7 225 amperlik сварочный apparatimizga keladigan bo'lsak, uchlikkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritib beraveradi. O'zini электронный funksiyalarini bemalol регулировка qilib ishlataverasizlar hamda amperajlarini регулировка qilsalaring bo'laveradi. Bu ham o'zini tablolarida amperajlarini ko'rsatib turadi. Hamda mini сварочный apparatimiz invertorli variantlarda bo'ladi. Qishga past uylarga ishlashga mo'ljallangan сварочный apparat qidirib yurgan akalarimiz uchun juda ham yaxshi svarka apparatimizdan bittasi. Uchlikkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritib beraveradi. Mini, kichkina variantlarda hamda 250 ampergacha bo'lgan kuchlanishni bemalol ko'tarib beraveradi. Bemalol 250 amperga ko'tarib foydalanaverasizlar. Uchlikkacha bo'lgan elektrodlarimizni eritishga mo'ljallangan сварочный apparatimiz. Ko'rib turgan svarka apparatlaringga 6 oydan garantiya beriladi. Kimga shunaqa svarka apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan svarka apparatlar do'koni bo'ladi. Undan tashqari barcha turdagi assortiment svarka apparatlarimizdan olib kelib qo'yganmiz. Qanaqa svarka apparat kerak bo'ladigan bo'lsa, kelib xarid qilishlaring mumkin. Do'konimizda mana плазморез apparatlarimizdan ham yetib kelgan Kut 40 modeliga tegishli ikki xil плазморез apparatimiz, kemping svarka apparatlarimiz hamda Oregon svarka apparatlarimizda 220 volt tokka ishlaydigan variantlaridan ham yetib kelgan. Kimga qanaqa svarka apparat kerak bo'ladigan bo'lsa, arzon narxlarda qilib beramiz. Kanalimizga подписка bosib, video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqsalaring, 12 ta viloyat bo'ylab доставка larini упаковка ko'rinishida yoki shunaqa yig'ilgan holatda yetkazib beraveramiz. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Svarka Qo'qon bo'ldi.